yana onasi aylangan ketdi. Hozir yong'oq, guruch qilib mana qo'ya chochib qo'yamiz. Mana har zamonda qarab turmasa, oqqonatmon zabizbon kelib buni yeb ketib qoladi. Qorovullik qilamiz endi onasi kelguncha. Mana yana ovqat tashlaymiz. Ko'rdinglar? Qachon yedi? Qachon saqinda turdi? Donlarni tashlab qo'ydim. Salqinni qoch vaqti bitgach. Ancha katta bo'lib qoldi. Shunaqa qilib mana boqyapmiz hozircha. Bu ini bilan rangini o'lqinlashib ketgandi. Oqqonatlar ko'rib qolmasin deb hozir onasi qayergadir uchib ketdi. Buni qo'riqlab o'tiribman hozir. Navbatdan qo'riqlayapmiz hozir. Sepib qo'ygan donimizni yeb bo'ldi. Mana men betga to'ldirib don sepib qo'ydik. Mana yeb bolalari bilan yotibdi. O'zi bizga o'rganib qoldi. Mana qorovul qilayotganimizni ham bilyapti. Mana cho'chimaydi. Ish qilib amallab kattaytirib kuchini qo'varsa bo'ldi bolasi. Maza ko'p. Onasini bag'rida yotibdi. Jonzotga onasini bag'rida maza qiladi.